havo mavjlarida ozodlikning qurultoyi eshittirishi mikrofon oldida Abdulla Iskandar. Bugungi mavzumizni O'zbekistonda kitob qashshoqligi deb atadik. Fransuz shoirasi Gabriel Sidonning bir jumlasi bor: kitob bo'lmagan joyda haqiqiy qashshoqlik bo'ladi degan. Ko'pgina hisobotlarda O'zbekistonda iqtisodiy ahvol aytilib, aholining qashshoqlik darajasi o'lchanadi. Ayni paytda aholining o'qimishlik darajasi, ya'ni qancha kitob o'qishi, jon boshiga qancha kitob chop qilinishi haqidagi ma'lumotlarni hisobotlarda kam uchratamiz. Shukrlarda O'zbekistonda kitob daromad manbai degan haftalik boshlandi. Mana birinchi martdan boshlandi. Bizni mavzumiz endi kitob bilim manbai degan mazmunda bo'ladi. Bugungi eshitirishimizda O'zbekistonda kitoblar eng ko'p sotilayotgan yozuvchi Habib Temirov, Cho'lpon nashriyot direktori Azim Bobonazarov, Navoiy haqidagi romanni e'lon qildirish uchun homiy qilayotgan yozuvchi Muzaffar Mirzo va hozir Norvegiyada istiqomat qilayotgan pedagog olim Abdulla Abdurazzoqov ishtirok qiladi. Shu bilan birga bir paytlar mana shu Yulduz nashriyotida ishlagan shoira va inson huquqlari faoli, siyosat arbobi Dilorom Isxoqova ham bugungi eshittirishimiz mehmoni. Shuningdek, eshittirishda Ozodlikning yosh to'lqini dasturi rahbari To'lqin Umaraliyev va tahlilchi Kamoliddin Rabbimov ishtirok qiladi. Eshittirishni Pragadagi studiyadan men Abdulla Iskandar olib boraman. Demak, boya aytganimizdek, O'zbekistonda kitob daromad manbai degan bitta haftalik boshlandi. Endi eshittirishimizni O'zbekistondagi Cho'lpon nashriyoti, bolalar va o'smirlar uchun kitob chop qilib katta daromad qilayotgan Toshkentdagi Cho'lpon nashriyoti direktori Azim Boyaka Bobonazar boshlab bersa, Azim Boyaka, sizni mana shu mavzuga munosabatingiz, marhamat. Kitob haqiqatdan ham butun insoniyat yaratilibdiki, kitob insoniyat yaratgan ixtirolardan biri. Kitob insonlar uchun eng kerakli narsa, kitoblarimiz. Kitob misol uchun hozir ko'p-ku, futbollar, yozuvchilar, boshqalar tug'ilgan kunlarga kitob sovg'a qilish, bir biriga berish, misol uchun ularda misol uchun kichkintoylar uchun chiqqan kitoblarimiz juda chiroyli nimalarda chiqqan, jon jon deb uni nima sovg'a qilishadi bir biriga kitoblarimiz. Bolalar juda ko'p yaxshi o'qishadi, olishadi, xatlar olamiz, rahmatnomalar eshitamiz kitoblardan. U kitob doim bo'lib kelgan va bundan keyin ham shunaqa bo'lib qoladi, xudo xohlasa. Cho'lpon nashriyoti direktori Azim aka Bobonazarovni fikrlari edi. Endi kitob daromad manbai degan haftalik boshlandi. Hozir haqiqatda kitoblari eng ko'p sotilayotgan yozuvchi Habib Temirovga so'rasak, Habib aka, siz uchun har holda kitob daromad manbaimi yoki bilim manbaimi? Shundan boshlasak, Habib aka. Albatta, kitob bilim manbai-ku. Daromad manbai uni endi o'sha kitob savdosi bilan shug'ullanuvchi tashkilotlarga, firmalarga shunday bo'lishi mumkin. Kitobni yozuvchi uni daromad qilaman deb yozmaydi-ku. Bilim beraman, o'sha o'zini haligi bir nima deydi, fikrlarini, mulohazalarini bayon qilish maqsadida yozadi-da. Uni daromad qilib u savdo vositasi emas-ku. Habib Temirov fikrlari edi. O'zbekistonda kitoblar eng ko'p sotilayotgan, qo'lma-qo'l bo'layotgan yozuvchi Dilorom opa Isxoqova biz bilan hozir aloqada. Dilorom opa, sizdan so'rasak, O'zbekistonda kitob qashshoqligi degan kalima bo'rttirishmi-da? Nima deb o'ylaysiz? Mana shunaqa deb mavzuni boshladik. Kitob qashshoqligi emas, o'qish qashshoqligi desak to'g'riroq bo'lardi. Chunki bugun kitob istagan kitobingizni topishingiz mumkin. Bemalol topish mumkin istagan kitobingizni. O'qishni istagan odam, lekin ko'pchilik ham istamaydi. Istaganlar esa mana shu kitoblarni sotib olishga qurb yetmaydi. Kitoblar bugun juda qimmat. Boyagi mavzuga qaytib aytmoqchiman, kitob daromad manbai yo'q. Kitobdan mendan oldingi suhbatda shunday aytgandek, daromad ko'radigan uni chiqaruvchilar, sotuvchilar albatta. Uy ham bo'lsa, daromad asosan juda yengil yuqi, o'sha juda ajoyib, g'aroyib sarguzashtlar, to'la bo'lgan romanlar va muhabbat, ertalabdan kechgacha ishq muhabbat bo'lgan bir romanlar, ya'ni bu o'sha shunday bir yengil narsalarni o'qib kelishga yoqadiganlar ko'proq, ular shularni olib o'qishadi. Lekin bir jiddiyroq adabiyotni qiziqib faqatgina mutaxassis o'qiydi. Mana shu ahvolda kitob qashshoqligi emas, o'qish qashshoqligi desak, mutolaa qashshoqligi. Demak, Dilorom opa, rahmat sizga. Endi o'sha kitob kam chop qilinyapti O'zbekistondagi bolalar soniga nisbatan degan ma'lumotlar aytiladi. Mana yana bitta narsa bor, yoshlar kitob o'qimay qo'ydi, chunki kitob qiziqarli emas va qog'ozdan bo'lgan kitob bugungi kunda o'z vazifasini yo'qotib bo'ldi degan ham nuqtai nazar bor.
Hozi eshittirishimizda mana yosh to'lqin dasturini boshlovchisi rahbari To'lqin Umaraliyev qatnashmoqda. To'lqinjon, yoshlarni kitobga qiziqishi kamaydi degan fikrga sizni munosabatingiz, ya'ni qog'oz kitoblarni, qog'ozdan bo'lgan kitoblarni o'qimay qo'ydi degan fikr bor. To'lqinjon, sizning fikringiz. Endi bu aynan qog'ozdan bo'lgan kitoblarga o'qish kitoblarga qiziqish kamaydi degani, bu men uchun noto'g'ri bo'lsa kerak. Umuman aytganda, shu boya Dilorom aytib o'tib ketdi, umuman olganda o'qishga qiziqish yoshlar orasida kamaygan, gohu qog'ozdan yasalgan bo'lsin, gohu bir elektron formatda bo'lsin. Ayni damda bugungi kunda o'qishni istagan odam har qanday kitobni ham izlab topib o'qishi mumkin. Kutubxonalarda agar bo'lsa qog'ozdan, agar bo'lmasa internet orqali har qanday kitobni, endi o'zbek tilida bilmadim, lekin rus tilida yoki ingliz tilida topib o'qishi mumkin. Endi bugungi texnologiyani rivojlanganini hisobga oladigan bo'lsak, ayni damda chiqayotgan barcha mobil telefonlar hozir barcha tekst formatida, matn formatida beriladigan formatlarni o'qiy oladi, ya'ni doc formati bo'lsin yoki PDF formati bo'lsin, o'qishni istagan odam shu kichkina mobil telefoniga xohlagan kitobini yuklab olib o'qishi mumkin. Ya'ni imkoniyat kengaygan, hozir o'sha elektron kitoblar paydo bo'lishi imkoniyatni kengaytirgan, ya'ni shu ma'noda. Albatta, albatta. Ya'ni kitobxon uchun yangi texnologiyalar juda bir katta gorizontni ochib bergan, aynan shu kitoblarni topib izlab o'qish bo'yicha. Rahmat. Endi O'zbekiston shunaqa bir millat, davlatga aylandiki, ikki tilda o'qilyapti, ikki yozuvda o'qilyapti, ya'ni lotin yozuvida o'qilyapti aksariyat, ko'pchilik kirilda o'qilyapti. Shu ma'noda pedagog olim Abdulla aka Abdurazoq biz bilan hozir Norvegiyadan aloqada. Abdulla aka, sizni nazaringizda bundan 20 yil oldingi kitobxonlik bilan bugungi kitobxonlik orasida farq bormi? Va mana bu Gabriel Sidonining gapini aytdik, haqiqiy qashshoqlik bu kitoblarning yo'qligi, deydi o'sha shoira, fransuz shoirasi. Sizning fikringiz, Abdulla aka? Juda to'g'ri aytgan. Haqiqiy qashshoqlik bu kitobdan uzoqlashish bo'ladi. Shu ma'noda boyagi kitob daromad manbai deb sarlavha qo'yilishining o'zi juda kulgili va g'aliz eshitiladi. Balki yurt boshisi iqtisodchi bo'lgan bir mamlakat uchun bu normaldir. Lekin juda quloqqa bir noxush eshitildi shu gap, chunki kitobni qadri qimmatini na pul bilan, na boylik bilan, biron bir narsa bilan uni o'lchab bo'lmaydi. Shunday yuqori nimada? Har neniki qilmish odamiy zot, tafakkur birla bilmish odamiy zot degan Hazrat Navoiy. Bu tafakkurni o'stirishda kitobchalik xizmat qila oladigan biron bir manbani bo'lishini tasavvur qilish qiyin. Kitobsiz hayot bu hayot emas, hayotda ishtirok etish bo'lishi mumkin. Yeyish, ichish, yotish, turish, taralib bezat yurish bu hayot emas. Kitob o'qigan, kitobni o'rganganlar buni juda yaxshi tushunadi, juda yaxshi his qiladi. O'sha siz aytgandek, 20 yil avvalgi vaqt bilan hozirgi vaqtda keskin farq bor. Kitobxonlik darajasi, kitobga intilish darajasida keskin farq bor. Qator omillari bor, shulardan eng muhim ikkitasini men aytib o'tishni istardim. Birinchisi, shu odamlar hozir qorin dardida, asosiy xalq ko'pchilik qorin dardida bo'lib qoldi. U qaysidir mamlakatga borsa, boshqa bir chet elga chiqsa, to'rttanga topib kelsa, mana shunaqa g'amdan ortmay qoldi. Kitob o'qishga vaqt masalasi qiyin bo'lib qoldi. Va ikkinchi, bundan ham ko'proq sababi bor deb o'ylaymanki, bu sabab endi hozirgi O'zbekistonda chop etilayotgan fikrlarda erkin kitoblarda erkin fikrning bo'g'ilishi. O'sha Karimov rejimi tomonidan erkin fikrlar keskin bo'g'ilyapti. Istagan odam istagan o'sha fikrini erkin ayta olmaydi. Bu masalada o'zi O'zbekiston eng qadimdan Sovet ittifoqi vaqtida ham 15 ta jumhuriyat ichida eng oxirgi o'rinda eng fikrlar bo'lgan bu hisoblangan edi. Masalan, nega bizdan Chingiz Aytmatov chiqmaydi degan bahslarda men ko'p ishtirok aytib aytgandimki, olaylik mana Rasul Hamzatovning Dog'istonim degan asari hamma respublika tillariga tarjima bo'ldi. O'zbek tiliga ham Erkin Vohidov tomonidan qoyilmaqom qilib tarjima qilinganda jurnalda bir boshlanish qismidan berildi-ku, darhol taqiqlandi, to'xtatildi. Undagi erkin fikr, undagi o'sha millat nimasida yonib yashash, o'z ona tiliga bo'lgan muhabbat fikrlari O'zbekiston uchun xatarli deb topildi shu vaqtda.
Abdulla aka, endi bugungi kunlarga qaytsak, demak, ikkita omilni aytib o'tdingiz. Uchinchi omilni Dilorom Isoqova aytdi, o'qimishlilikni yo'qligi. Endi daromad manbai degan masalada har holda nashriyotlar daromad ko'ryapti. Masalan, Cho'lpon nashriyoti daromad ko'ryapti. Mana Azim aka, Bobonazarov ishtirok qilyapti eshitirishimizda. Har holda daromad haqidagi sizning fikrlaringiz, Azim aka, sizdan eshitsak. Kitobdan endi hamma mehnat qilsa albatta foydasini ko'radi. Foydasini ko'radi, boshqa qiladi. Katta terazilarda chiqadi ko'p kitoblarimiz. Yaxshi terazilarda chiqadi, tez-tez bosamiz. Bolalar yaxshi o'qiydi, oladi. Azim aka, Bobonazarovning fikrlari edi. Mana eshitirishimizda Fransiyadan mana Kamoliddin Rabbim ishtirok qilmoqda, tahlilchi. Kamoliddin, mana bu Sidoni Gabrielni vatanda yashayapsiz. Boya keltirgan iqtibosni muallifasi shoira. U demak o'zining fikrini haqiqiy qashshoqlik bu kitoblarning yo'qligi deb ifodalagan. Endi aniq tarjima qilsak, sizning fikringiz, ya'ni O'zbekistonda har holda kitoblar bor, o'qimishlik darajasi ba'zi mamlakatlardan ko'ra yaxshiroq, lekin nisbatan olganda qanaqa ahvol? Siz tahlilchi sifatida buni o'rgangan bo'lsangiz kerak, Kamoliddin sizdan eshitsak. Bilasizmi, menimcha tendensiya shu tomonga qarab ketyaptiki, 90-chi yillarda vaziyat haddan tashqari ayanchli edi va keyingi yillarda mana diniy adabiyotlar, diniy kitoblar, she'riyat bo'lsin yoki adabiyot bo'lsin, u yoki bu darajada jonlanish sezilgan, ya'ni bir kuchli rivojlanish ketyapti deb aytish mutlaqo vaziyatdan uzoq. Mana yuqorida Abdulla Abdurazzoq aka bir yaxshi fikrni aytdi. Ya'ni jamiyatda haqiqiy kitobxonlik bo'lsin, gazeta va jurnallar, ommaviy axborot vositalari, ommaviy kommunikatsiya vositalari rivojlanishi uchun birinchi zarur bo'lgan bu narsa bu muhit. Ya'ni bir tomondan akademik erkinlik, universitetlar, institutlarda, akademik doiralarda, ilmiy tadqiqot bir doiralarida O'zbekistonda akademik erkinlik mavjud emas. Chunki jamiyatdagi hamma protsesslar, butun bir jamiyatdagi protsesslar odatda yuqoridan boshlanadi. Ya'ni akademik doiralari, olimlar, siyosatchilar, iqtisodchilar orasida bu fikrlar, g'oyalar, baholar paydo bo'ladi va undan keyingina jamiyatga tarqaladi. Demak, rejimning tabiatidan kelib chiqib, O'zbekiston hukumati o'zining shunday bir pallasidaki, birinchi o'rinda erkinliklarni va xususan akademik erkinlikni qattiq nazorat qilish orqali buning hosilasi ham jamiyatda mana kitobxonlikka bo'lgan mana kitobxonlik darajasi haqiqatda past qolyapti. Agarki g'arb davlatlari bo'lsin, ayniqsa Rossiya, mana postsovet hududida ba'zi bir jamiyatlar bor, ko'rsangiz havas qilasiz. Kitoblar, kitob do'konlariga kirsangiz, ming-minglab yiliga turdagi kitoblar chiqadi va ularning tirajlari ba'zilari 50 ming, 100 ming, 200 mingta chiqadi. Masalan, Rossiyaning yoki Baltiqbo'y respublikalari bo'lsin, Ukraina bo'lsin, mana shu davlatlarda haqiqatda o'tgan 20 yil ichida misli ko'rilmagan bir katta sakrash bo'ldi. Lekin O'zbekistonda vaziyat mutlaqo unday emas. Aholimiz 30 million. Postsovet hududida adashmasam 3-chi katta respublika, ya'ni 1-chi Rossiya, 2-chi Ukraina va undan keyingisi O'zbekiston. Markaziy Osiyodagi 1-chi aholi bo'lgan davlatimiz. Markaziy Osiyo aholisining naqd yarmi bitta O'zbekistonning o'zida yashaydi. Lekin mana shu kitoblarning umumiy tirajini olib qaraydigan bo'lsangiz, vaziyat haqiqatda achinarli. Uning ustiga chiqayotgan kitoblarning saviyasi bu aytishim mumkin anchagina nimasam ekan. Mutlaq men qoniqmagan bo'lardim. Masalan, o'zim izlayman, siyosatshunoslik bo'yicha bo'lsin, sotsiologiya bo'yicha bo'lsin, doimiy ravishda kuzatib boraman. Chiqayotgan kitoblarning birinchidan ko'tarilayotgan mavzusi anchagina past. Ularning tirajı juda ham kichik va asosiy O'zbekistondagi fundamental muammolarni birortasiga tegmaydi, tegina olmaydi. Kamoliddin Rabbim fikrlari edi. Kamoliddin, mana hozir eshitirishimizga turkman yozuvchisi Xudoyberdi aka Xolliyev tashrif buyurdi studiyaga. Xudoyberdi aka, xush kelibsiz. Endi mana O'zbekistondagi vaziyat haqida eshitdingiz. O'zbekistonda shukrlarda kitob daromad manbai degan bir haftalik boshlandi. Kim kitob sotsa 10%ini unga beryapti pulini. Lekin kitoblarni saviyasi haqida gap bo'ldi. Sizning fikringiz qanday? Kitobning roli juda-juda beyik jamiyatda. Turkmanistonda da shunday. Shu vaqt bizlarda da yoshlar kitob o'qimaydi. Balalar kitoblari yo'q. Dinga shu prezidentning kitobi bor. Kitob o'qiydigan odamlar bizlarda juda-juda oz. Masalan, prezidentning kitobi 10 ming tiraj bilan chiqadi. O'ng bizlarda 50 ming, 30 ming tiraj bor. Endi o'zatlar yetib ketdi.
hiç kim kitap okumaydı. Şimdi ben bir saat aydısım geletler, Özbekistan var da, Özbekistan doğruda. Bizlerde, benim özümde Alişir Novayi'nin 14 tomluğu vardı, Özbekçe. Bizler Taşkent'e giden adama diyetik bana Novayi'ni getirip ver. Şundaki şahirlerini getirip ver diyetik bizler. Ya Muştum Jurnalı var, bizlerde Muştum Jurnalı cuda cuda köp okalatı. Bizlerin bir gözbaşımız, bir derya bizlere Özbekistan'tı. Bizlere kitap verip duran bir kette deryatı Özbekistan. Şimdi şu deryalar kurak kaldı, bu cuda hayıp, cuda yaman. Eğer devlete adam gerek olsa, gelecek güç gerek olsa, insan gerek olsa ona kitap veriş gerek. Hükman kitap veriş gerek. Eğer yakşı kitap olsa onu ben fikir edemem, ben oylayman onu adamlar alıp okuydular. Türkmen yazıcısı Hudayberdi Halilov'un fikirleriydi. Hudayberdi'ye katta rahmet sizge. Ben Navoiy hakkında gapirdingiz. Özbek yazıcısı Muzaffer Mirza Navoiy hakkında kitap yazdı. Lekin nashriyotga borsa bunga sponsor topib bering, homiy topib bering deyishayotgan ekan. Muzaffer ekan gaplarini eshitsak. Aziz Bulatovich, Qayumov, mana asarim o'qib chiqdi. Ma'qul bo'ldi, juda ma'qul bo'ldi, xursand bo'ldilar. Endi hozir biz sponsor qidiryapmiz. Sponsor topilishi bilan bu asari birinchi, ikkinchi kitobi nashr qilish arafasida. Endi tayyor kitob, endi hozir sponsor topilsa shu kitob chiqish arafasida turibdi. Kitob ham sponsor bilan chiqadigan bo'lgan hozir. Hozir bir ikkita nashriyotlarga berildi. Nashriyot o'sha Alisher Navoiyni 570 yillik arafasida asar tayyor bo'lgan edi. Mana nashriyotlarga berganimizda hozir o'sha mablag' taqchilligi bois asar endi nashr qilinmadi. Sabab endi men hozir bir ikkita homiy tashkilotni topirsa, shu nima qilsa nashr. Lekin Navoiy haqida o'zim bilganni o'z tasavvurimdagi nimamni yozdim. Shoir Muzaffar Mirzoning fikrlari, demak, hozirgi paytda yangi problema chiqdi. Kitob yozish mumkin, lekin sponsor topish kerak. Dilorom opa Isoqova hozir Toshkentdan biz bilan aloqada. Dilorom opa, bu yangilikka bir izoh bersangiz. Masalan, oldin qalam haqi berardi. Hozir o'zingiz sponsor topish kerak. Bunga bir izoh bering. Nima bo'lyapti o'zi? Bilasizmi, bu anchadan beri shunday. Kitob chiqarmoqchi bo'lgan odam o'zi sponsor topib, bu kitobni haqqini o'sha kitob chiqarishga, nashrga ketadigan hamma pullarni o'zi to'laydi va chiqqan kitobni qo'liga berishadi. U o'zi o'sha do'konlarga topshirib, galaran o'rniga o'sha do'konlarda sotilgan pulni olishi mumkin. Narx ham yo'q, kitob chiqarishga pul ham yo'q. Endi yaqindagina bir suhbatda bo'ldim. Forum yordami bilan bir necha kitoblar chiqarilibdi. Hech kim tanimagan, hech kim bilmagan bir yosh, man ularni bir qay darajada talantli yoki yo'q bilmayman, chunki men bu kitob o'qiganim yo'q. 10,000-20,000 tirajlar bilan chiqarilgan, o'sha Pekinga chiqarilgan, nashriyot hisobidan chiqarilgan, lekin hech kim o'qimaydi, turibdi o'sha kitoblar. O'zingizni oxirgi kitobingiz qachon chiqqan, Dilorom opa? Siz ham shoirasiz, katta. Bilasizmi, mana oxirgi kitobim 91 yilda chiqqan. 91 yildan keyin nafaqat kitobim, bironta she'rim ham matbuot yuzini ko'rgan emas, hech qayerdan emas. Endi gap mani ustimda emas, mani she'rim chiqmasa O'zbekiston xalqi ko'p narsa yo'qotayotgani yo'q, mana shundan xursandman. Bilasizmi, gap hozir boshqa joyga olgani, boshqa tomonga burilib ketdik. Biz o'qish haqida gapirayotgandik, yanglishmasam. O'qish darajasi, mana shu kitobni bir harakat qilib kimdir chiqazar, kimdir chiqazolmas. Biz o'qish haqida gapiryapmiz, o'sha qiziqroq kitobni yo'qlik. Mayli. Yo'q, endi Dilorom opa, kitob o'qimayapti desak bo'rt turgan bo'lamiz. Mana Habib Temirovning asarlari o'qilayotgan ekan, ya'ni biz o'quvchilar bilan gaplashdik. Mana Habib akan Temirovni o'zidan so'rasak, har holda Habib Temirov qalam haqi olayotgan yozuvchilardan biri. U sponsor yordamida emas, balki nashriyotdan qalam haqi olib kitob chiqarmoqda. Habib akaning gaplarini eshitsak. Ha, men haligi nima deydi, juda unaqa kitob sotib boyib ketgan bo'lsam ham, bu bo'lmasam ham, har holda kitoblarimga qalam haqi olib shundan nima deydi, har holda yomon emas, yaxshi qalam haqlari olganman. Habib aka, endi qanaqa shartnoma tuzasizmi va kelishasizmi qalam haqini, shuni bir tushuntirib bersangiz. Endi uni masalan
hisob kitoblashib hisoblashib yotgan emasman. Biz shartnoma asosida shunaqangi o'zim albatta endi bu o'sha nimani bir tijorat siri hisoblanadi. O'sha nashriyot menga taklif qilib shu kitobingizni bosamiz. Mana shunaqangi hisob kitob qilamiz degan taklif kirgizgan. Men o'zimni nimamni aytganman, mulohazamni ozgina albatta nima munozara bo'lib savdolashib bir qarorga kelingan va shu nimani mani haligi nima qilgan emas, aldagan emas, nashriyot o'sha aytgan nimasini kelishilgan hisob kitob bo'yicha doim menga vaqtida o'sha qalam haqini berib kelgan. Endi Habib aka, mana siz O'zbekistonda eng ko'p kitoblari nashr qilinayotgan va ko'p o'qilayotgan yozuvchi sifatida bir boyib ketdingizmi? Albatta, albatta. Nima uchun endi hozir men sizga o'zimni kitoblarim haqida gapiradigan bo'lsam, men roziman deb aytdim, lekin mani kitoblarim juda katta tirajlarda bosilayotgan emas. Mana endi har bir haligi nimaga o'xshab, nima deydi, ha, uyida o'tirib olib hisob kitob qiladigan odamga o'xshab ba'zan o'ylayman, agar millionlab tirajda bosilsa, katta-katta daromadlar olardim. Haqiqatan ham, chunki kitoblarning narxlari yaxshi, yomon emas. Lekin o'sha 1000, 2000, 5000 juda ko'p, juda eng katta tirajlar hozir bizda, xo'p, 10000 tirajda chiqishi mumkin. U nima deydi, sirasini aytadigan bo'lsak, o'sha ilgari zamonlarda ham bir O'zbekistonda o'zida chiqadigan kitoblar 30000, 60000 chiqqanlarini eshitganman. O'sha paytlar men endi kitob chiqarmaganman, bilmayman, lekin hozirgi hisob kitob bilan oladigan bo'lsak, agar juda yaxshi katta tirajlarda bosiladigan bo'lsa, katta daromadlar berishi mumkin. Lekin gap shundaki, u o'sha kitoblarni sotish, kitobxonlarga yetkazish uchun albatta unga bir ma'lum bir haligi kuch g'ayrat kerak, unga haligi nima deydi, yelib yugurish kerak. Shuning uchun ba'zi bir hamkasblarim o'sha kitoblarini o'zi hisobidan bosib, o'zi hisobidan sotishlarini eshitganman, lekin o'zim hech bunga bir shug'ullanib, bir nima qilib ko'rgan joyim yo'q. Habib aka, mana sovet davrida kitobi chiqqan yozuvchilar o'sha gonorariga mashina olganini eshitganmiz. Masalan, sizni bitta romaningizni qalam haqiga mashina olish mumkinmi? Bir hisob kitob qila olasizmi shuni? Habib aka, sizdan eshitsak. Agar yaxshilab o'shani yaxshi tirajda nashr qilib, o'shani haligi yaxshi tirajda sotilib nima qiladigan bo'lsa, albatta, nima uchun, albatta olish mumkin. Lekin bu yerda bitta narsa bor. O'sha sovet davrida men siz aytayotgan sanoqli yozuvchilarni kitoblari chiqqan, uni masalan aytaylik, haqiqatni ko'ziga tik qarash kerak. O'sha sanoqli odamlarga shunday katta gonorarlar berilgan. Endi men u paytda haligi kitoblarim chiqib ulgurmagan, o'zim bevosita bunga guvoh bo'lmaganman, lekin eshitishlarim, nimalarim, o'sha bilganlarim darajasida aytishim mumkinki, u o'sha kitob chiqarishni o'zi ham ideologiyaning, o'sha kommunistik ideologiyaning monopoliyasi bo'lgan. Hozir bizda bu masalada hech qanaqa cheklov yo'q. Xohlagan odam o'sha kitobni chiqarishi mumkin va juda vibr katta, nima deydi, tanlash imkoniyati katta. Shuning uchun bitta odamni kitobini 100 minglab, 200 minglab, millionlab nusxada chiqarish u bizda haligi nima deydi, hozir menimcha mumkindir, lekin men bu bunaqa narsani qilib ko'rganim yo'q. Agar haqiqatdan ham masalan mani ba'zi bir kitoblarim 10000, 15000, mana o'zim qaysi bir shaharda nimada do'konda ko'rdim, 15000 sotilayotgan ekan. O'shani aytaylikki, bir 100000 nusxada chiqadigan bo'lsa, albatta uni gonorariga men mashina olishim mumkin. Va albatta niyat qilamanki, kelgusida xudo xolasa shu haligi niyatlarim ham amalga oshar. Niyatingizga yeting, Habib aka. Endi mana Dilara opa, Habib Temirov bilan suhbatni eshitdingiz. Demak, kitob o'qilayotgan ekan, kitobdan daromad olinayotgan ekan yozuvchilar, ya'ni bu erkin jamiyatning alomatlari bor ekan-ku endi. Dilara opa, sizni fikringiz mana shu masalaga. Bilasizmi, endi bir hozir o'zlari aytdilar, mana sovet ideologiyasidan kelib chiqib nashr qilingan deb. Man ming afsuski, man ularni bironta hali kitoblarini o'qiy olganim yo'q. Man juda afsuslanib, juda uyalaman bu narsadan. Endi bu yerda bitta masalaga qaytishimiz kerakdi. Kitobni nega kitob qimmatmi? 15 mingga kitob olish qimmatmi? Nimaga? Oddiy odamga O'zbekistonda 15 ming so'm. Oddiy odamga juda qimmat. Juda qimmat. Man pensiya olaman 120 ming. Tasavvur qiling. 120 ming pensiyamga men 15 mingga kitob olmayman. Ololmayman. Endi Dilorom opa, shu o'rinda yoshlarning fikrini eshitsak, mana To'lqinjondan, yoshlar nimani o'qishni xohlaydi? Ya'ni
mana Habib akaning kitobini o'qiyotgan ekan. Ular orasida juda ko'p yoshlar bor. O'sha mavzu doirasini ham o'rganib olsak, mana To'lqinjon nima haqda o'qishni xohlaydi yoshlar? Habib aka o'sha sevgi muhabbat haqida yozadi. Sarguzasht haqida yozadi. Shu mavzusi Habib akaning kitoblari mavzusi. Endi yoshlar nimani xohlaydi? To'lqinjon. Shaxsiy kuzatuvdan olib chiqib aytadigan bo'lsak, yoshlar asosan hozir nima deydi? Qanaqa kinolar, qaysi kinolar, qaysi janrdagi kinolar bir urfga kirgan bo'lsa, xuddi shunday bir matnda ifoda qilingan bir ma'lumotni olishni xohlaydi. Ya'ni shu sevgi, sarguzashtlar, shunga o'xshagan bir bayviklar deb qo'yadi, shunga o'xshagan bir kitoblar yoqadi deb aytish mumkin. Lekin bu mening albatta bir shaxsiy kuzatuvlarimga asoslanib aytilgan gap. Umuman olganda, lekin borgan sari mana yangi texnologiya haqida gapiradigan bo'lsak, yana borgan sari bu yoshlar mening yana bir shaxsiy kuzatuvim katta bo'lmagan qisqa tomda yozilgan kitoblarga borgan sari bir ishtiyoqlari oshib bormoqda. Balkim bu yangi texnologiyalar bir kiritayotgan o'zgarishlardir. Chunki borgan sari shu texnologiyalar internet rivojlanishi bilan yoshlarga kelayotgan yoki yoshlarga berilayotgan ma'lumotni bir hajmi ko'payib bormoqda. Bir tadqiqotda o'qigan edim yaqinda, bir 15 yil oldingi vaqtni olib solishtirib qaraganda bir kunda yoshlar, ayniqsa yoshlar, shu 15 yil oldinga qaraganda 5-6 baravar ko'proq ma'lumotni qabul qilar ekanda bir kunda. Shuni hisobga olganda yoshlar katta hajmdagi matnli ma'lumotni olishga hozircha ayndamda bir ishtiyoq pastroq. To'lqinjon, rahmat. Mana oramizda yozuvchi, turkman yozuvchisi, taniqli turkman yozuvchisi Xudoyberdi og'a xolib ishtirok qilmoqda. Xudoyberdi og'a, mana eshitdingizki, birinchidan O'zbekistonda mana romanlari o'qilayotgan yozuvchimiz bor. Ikkinchidan yoshlar o'sha sarguzasht, boyavi kitob kinolarda qanday mavzu bo'lsa shuni istar ekan. Siz yozuvchi sifatida o'sha kitobxonni darajasiga tushish kerak deb o'ylaysizmi yoki kitobxonni yuqoriga ko'tarish kerak deb o'ylaysizmi? Sizni nimangiz? Men kitobning darajasini yuqori ko'tarish kerak deb o'ylayman. Sovet zamonida Ermeniston Aristotelning 5 tomligini ermeni diline tarjima qildi. Tarjima etdilar. Bu spor bo'ldi, so'ng jedel bo'ldi, davo bo'ldi. Bu ermeniga nimaga kerak? Aristotelning 5 tomi deydi. O'zim ko'p tiraj bilan bunda aytdilar. Aristoteli 5 kishi o'qasa bizlara yeterlik dedilar. Bizlara tamam shol dedilar. 10 kishi o'qasa juda yaxshi dedilar. Shu 5 kishi 10 kishi bir yurdi yuqori ko'taradi dedi. Bir tutish davlati yuqori ko'taradi dedi. Shunday beyk kitoblar kerak. Endi mana yashirilib qarangda mana mana bu yozuvchimiz Habib Temirovning kitobini 100 minglab odamlar o'qiyapti-da, ko'p odam o'qiyapti. Buni nima yomon tarafi bor? Ol o'qasin, uning hech yomon tarafi yo'q. Ol har kishi kitob o'qimali. Ammo ichinda mening istagim, mening yuragim 5-10 kishi o'tirib shuni yaxshi etib o'qasa, ana shol menga kerak. Masalan, Alisher Navoiyni olsak, O'zbekistonda necha kishi o'qiydi shuni? Shu vaqt necha kishi? 100 kishimi? 200 kishimi? Men fikrimda Dilara opadan so'raylikmi? Dilara opa, biz eshitayotgan bo'lsangiz, Alisher Navoiyni necha kishi o'qiydi deb so'rayapti. Mana Xudoyberdi og'a va kitob saviyasi va kitobxon saviyasi degan joyga yetib keldik mana. Dilara opa, sizdan eshitsak. Bilasizmi, Alisher Navoiyni juda ko'pchilik o'qiydi. Yaqinda bir navoiyshunos bir olim bir narsani juda afsus bilan menga aytib berdilar. Navoiy haqida hamma gapiradi, lekin hech kim o'qimaydi. Hech kim bilmaydi. Faqatgina yana o'sha kichik doiradagi o'sha Navoiyni o'rganishni istagan, Navoiyni bilishni istaganlargina o'qiydi. Qolganlar o'sha maktabda majburiy o'qitilgan ilm bilan yuribmiz. Navoiy haqidagi bilgan narsalarimiz o'sha aslida. Navoiyni bugungi kunda faqatgina Navoiy shunos olimlargina biladi. Hamma lekin gapiradi. Yaqindagina Navoiyni tug'ilgan kuni, katta kichik hamma Navoiy haqida gapiryapti. Lekin hech qaysi bilmaydi. Bilmaydi nimaga? Chunki hech kim o'qimagan. Endi bugun saviya haqida gapiryapmiz. Saviya juda past. Bu saviyamizni pastligi bugun berilayotgan o'sha maktabdagi darslikdan boshlanadi. Birinchi sinf darsligidan boshlanadi biz jamiyatimiz savodchiligi. Darsliklar juda yomon. Undan tashqari o'sha kitobga bo'lgan mehrni uyg'otmayapmiz. Bolalarimizdan birinchi sinfdan o'sha ozginagina kitob o'qishni bilganini o'zidan bir mehr uyg'otishimiz kerak bolalarda.
o'sha birinchi kuni quloq bilan eshitib bir narsani anglab boshlagandan ertaga o'qib berishimiz kerak. Biz o'qib berishga vaqtimiz yo'q bolalarimizga. Boya Abdulaka aytdilar, biz turmush tashvishi bilan ko'proq yuguramiz, qorin tashvishi bizda ko'proq. Undan tashqari kitob haqida, yaxshi kitob haqida reklama bo'lishi kerak. Hozir televizorlarimizda televizor qo'yasiz, bu bir chiqqan asar haqida bir tuzuk gap yo'q. Faqatgina haligi kelin kuyov munosabati, qaynona kelin munosabati, kelin salom qiladi, ana uqiladi, mana uqiladi, mana shundan boshqa hech narsa ko'rmaysiz. Bu darajada qashshoqlik endi misli ko'rilmagan bir haligi ahmoqlikda bu. Biz majburmiz shu narsalarni ko'rishga. Kitobga qiziqish uyg'otish. Dilara opa endi mana qarangda mana Cho'lpon nashriyoti katta mehnat. To'g'ri, mana Cho'lpon nashriyoti direktori Azim aka Bobonazarovning gaplarini eshitsak, har holda kitoblar yaxshi tarqalyapti degan fikrni aytayapti Azimboy aka. Juda zo'r tarqalyapti hammasi. Kitoblar yaxshi tarqalyapti. Bugungi kitobxonlarimiz hammasi o'zbek bolalari kitobga chanqoq bolalar. Kitoblar yaxshi o'tadi bizlarda. Kitoblarimiz yaxshi, g'oyaviy badiiy saviyasi ham, chiqishi ham, uni oformleniyasi ham hammasi yaxshi. Chunki yangi texnologiyalar asosida, yangi oldingi u nimalar emas, hammasi yangi rangli rasmlar bilan chiqadi, muqovalari yaxshi, bezaklari yaxshi, bolalar bob, o'qimishli, yaxshi asarlar chop etilyapti hozir. Men xursandman o'zim bundan. Bu Azimboy aka Bobonazarovning fikrlari edi. Havo mavjlarida ozodlikni qurultoy eshittirishi, O'zbekistondagi kitob qashshoqligi degan mavzuni muhokama qilyapmiz. Endi mana Kamoliddin Rabbimovga so'z bersak, vaziyat ancha murakkab ko'rinadi O'zbekistonda. Mana Turkmaniston bilan solishtirganda yoki turli fikrlarni eshitganda sizni bir tahlilingizga muhtojmiz shu o'rinda. Kamoliddin. Bilasizmi, mana dunyoda juda ham katta-katta g'oyalar bor. Dunyoda ko'plab mutafakkirlar bor, lekin O'zbekistonda ularni tanishmaydi, ularni bilishmaydi, chunki senzura mana shu g'oyalarni kirib kelishiga yo'l qo'ymaydi. Aslida ba'zi bir davlatlarda o'zlarining yozuvchilari, o'zlarining kitoblari yetishmaganligidan tarjima va nashr degan bir qancha markazlar ochiladi. Mana Fransiyada ham, boshqa bir davlatlarda ham xuddi shunday markazlar bor. U markazlarning asosiy maqsadi dunyodagi katta-katta g'oyalar, tendensiyalarni o'sha tilga tarjima qilib jamiyatga tarqatish, jamiyatni tanishtirish. Lekin O'zbekistonda mana tendensiya ijobiy tomonga ketyapti deb o'ylayman. Lekin bo'layotgan o'zgarishlar juda ham sekin va 30 millionlik aholining bir ehtiyojlarini mutlaq qondirmaydi. Jamiyat o'qimaydi, chunki undan oziqa olmaydi. Lekin haqiqatda erkinlik bo'lsa va mana shunday g'oyalar jamiyatga kirib, u g'oyalar jamiyatda kurashadigan bo'lsa, jamiyatda bir ehtiroslik, kitob shunoslik yoki kitobga qiziqish paydo bo'ladi deb o'ylayman va ishonaman. Kamoliddin Rabbimov, bizdagi fundamental muammo aslida senzura. Alo. Kamoliddin Rabbimov fikrlari edi. Endi mana pedagog olim Abdullaka Abdurazzoqov eshitirishimizda ishtirok qilyapti. Mana Xudoyberdi Xonli bir masalani ko'tardi, kitobxonning saviyasi masalasini ko'tardi. Bu saviyani o'sha bir pedagog nuqtai nazardan qanday tarbiyalash mumkin? Nima, Abdulla aka, sizning fikrlaringiz? Buni o'sha ozgina aytib ham o'tildi. Yoshlikdan, o'sha avvalo onani allasidan boshlanadi bu narsa. Allalar aytilmay qo'ydi bizda. Aytiladigan joylar nihoyatda kamayib ketdi. Keyin o'sha bolalik kunlarimda, uyqusiz tunlarimda ko'p ertak eshitgandim, so'ylab berardi buvimdan boshlanadi. Ertaklar aytish, ertak va yana ertaklar aytishni juda katta ahamiyati bor o'quvchiga kitobga qiziqish uyg'otishda. Lekin juda ko'p odam ko'p kitob o'qiydi, bu juda ham ko'p kitob o'qiydi degan gapga men qo'shilmayman. Ko'p kitob o'qiganlarni men ko'pini ko'rganman. Ko'pini ularni kitob qul deb atayman. Televizorni ko'p ko'radiganlarni telequl deb atayman. Shu bitta kitobni bir oyda bitta kitob o'qisin va bir oy o'sha kitobni taassurotlari bilan yashasin. Uni ichidagi voqealarni hammasini o'zini yana o'zini nimasidan o'tkazsin, dunyo qarashidan, o'zini mushohadalaridan o'tkazsin va shundagina bir narsa oladi. Ana shu tomonlariga nihoyatda e'tibor berish kerak. Kitobdan o'qidim-yu, yana davom etib ketdi. Voqealarni ketidan quvib o'qish u katta ma'naviy oziq bermaydi. Abdulla aka, mana bu qadar o'stirmaydi. To'lqinjon aytib o'tdiki, hozirgi yoshlarni
qabul qilish imkoniyatlari kengaygan. Ular tez o'qiydi. Mana bu mobil imkoniyatlar bor. Har xil internet kitoblari tez o'qiydi, telefonlarda o'qishadi, deyapti-da. Siz aytyapsiz, sekin o'qish kerak, deyapsiz. Shuni bir yoshlar va keksalar o'rtasidagi bir ziddiyat emasmi bu? Ikki xil yondashuv emasmi? Men o'ylamayman, hozirda ham ko'rib turibman. Masalan, men yoshligimda ham bir kitob o'qisam, o'sha kitobni bir oy, ikki oy, uch oy xayolimda mushohada qilar edim. Keyin masalan men mana o'tgan kunlar filmi o'sha oldingi varianti O'zbekistondagi eng yaxshi filmlardan bittasi hisoblanadi va shunga arziydigan mukofotlarni olgan. Men buni inkor etmayman, haqiqatan eng yaxshi film. Lekin ana shu yaxshi filmni men o'tgan kunlar kitobining bir varag'iga alishmayman. Chunki mushohada bor u kitobda. Shunchalik bir tafakkur bilan o'qilar, tasavvurni boyishiga xizmat qila oladi. Shu narsalar ekranga ko'chganda o'zini ko'p narsasini yo'qotadi. Shu tomonlarni hisobga olish kerak. Boyagi tez o'qib ketaverganda uni o'sha mazasini bilmaydi. Undan xulosalar chiqarmaydi hech qanaqasiga. Shuning uchun chiqaradi, nihoyatda bu kam bo'ladi. Mani nimam? Bu mani fikrim. Bu hamma vaqt aytib kelinyapti. Ko'p o'qisa yaxshi, ko'p o'qisa yaxshi degan gapni shuning uchun men 4-5 marta qaytardim oldin. Shunday deyuvchilar juda ham ko'p. Rahmat. Abdulla aka, mana To'lqinjonni eshitsak, To'lqinjon hozir sifatli o'qish imkoniyati yaratildi. Masalan, hozirgi yosh o'quvchi o'qirkan bir pasta tekshirish mumkin. Ba'zi narsalarni Google degan narsa bor, Wikipedia degan narsalar bor, tekshirib sifatli o'qishi bor. O'shani tushuntirib kelsangizda mana shu o'rinda ikki xil yondashuv paydo bo'lyapti-da. Sizning nazaringizda yoshlarni turli ma'lumotlarni tez olishiga bir yana bir marta nima aniqlik kirsangiz-da, To'lqinjon. Endi aslida bu aytib o'tilgandek, bitta kitobni o'qigandan keyin masalan bir oy shu kitobni mazmuni bilan yashash yoki bir oy shu kitobni mazmunini chaqish menimcha hozirgi kunda bu qiyin narsa yoshlarning orasida, chunki bir ma'lumotni olgandan keyin yoshlar ayniqsa mana shu yangi texnologiyalar, shu mobil texnologiyalardan faol foydalanadigan yoshlar ikkinchi yoki shu uchinchi ma'lumot olishga o'tib ketadi. Ya'ni nima qilib bir oy bir kitobni mazmunini chaqib o'tkazgani vaqt ham bo'lmasa kerak. Endi siz aytib o'tgandek, internetni rivojlanishi, internetni kirib borishi nafaqat shu stol kompyuterlari, balki shu mobil telefonlar, kichkinaroq planshetlar orqali internetga kirish imkoniyati paydo bo'lgani uchun o'qilayotgan kitoblar hozir masalan juda ham nima deydi, yordamchi ma'lumotlar yordamida o'qilyapti. Ya'ni internetdagi Google orqali shu kitobda berilgan ma'lumotlarni izlab, ayniqsa tarixiy bir kitoblar bo'lsa tarixiy faktlarni tekshirib yoki shu Wikipedia boshqa internet ensiklopediyalardan foydalanib o'qishlar ko'paygan. Men ham masalan shaxsan shunday o'qiyman. Telefon orqali o'qiganda yoki shunday bir kitob alohida shu elektron kitoblar bor, shular orqali o'qiganda bir pasta telefon orqali Google'ga kirib, masalan, biror bir faktni qanday bo'lgani yoki biror bir fakt aytaylik, bir mamlakat tarafdan qanday yoritilayotgani yoki boshqa bir mamlakat tarafdan qanday yoritilayotgani, shularni o'rganib borsa bo'ladi, ayniqsa shu tarixiy kitoblarni o'qiyotganda. Rahmat. To'lqin Umaraliyevning fikrlari edi. 27 yoshda To'lqin Umaraliyev. Demak, o'sha eng zamonaviy o'quvchilardan biri. Yozuvchini o'zi ishtirok qilyapti eshitirishimizda, Qudaybekdagi Xolliyev. Siz mana bu zamonaviy texnologiyalar, telefonlarda, laptop, internetda, boshqa joyda kitoblaringizni e'lon qilganmisiz? Ya'ni bu zamonaviy bu uskunalardan foydalanasizmi, Xudoyberdi aga? Men internetdan, ensiklopediyadan foydalanaman. Juda yaxshi zot. Shu ensiklopediya, internet ensiklopediyasi. O'zingizda asarlaringiz ham bormi, kitoblaringiz hozir internetda? Yo'q, men ozgina var, ozgina var. Men qo'ymayman. Men bir niyatim bor. Qog'oz kitob etmek niyatim bor. Endi qog'oz kitobni umri o'tdi, elektron kitoblarni zamoni keldi deyishyapti. Yo'q, ol o'ndek bo'lmas. Ol o'ndek bo'lmas. Masalan, mana kino vaqtida kino sunug'ati, so'ng televideniya chiqdi. Televideniya chiqqan so'ng aytdilar, kino endi o'ldi, kino qutardi dedi. A kino qutarmadi. Mana ko'ring, Oskar bayrog'ini berdilar, dunyoning o'n kun laureatlar bo'ldi. Butun dunyo kinoni ko'rdi. Shunda qog'oz kitob ham qutarmadi. Bu texnologiya keldi, texnologiya bor, men uni bilaman, u yaxshi zot ol. Ammo qog'oz kitobing vaqti o'tmadi. Yana bir yaxshi zot bor, yaxshi narsa ol internet kitoblari. Masalan, men bir joyga ketsam, sanatoriyaga ketsam, yonim bilan 10 kitob olmalib, 10 kitob.
Ama internette o juda yengil, hiç zat yengil, şündök yanın bilen alıp gidesen. Ama kitap, kağız kitap, kağız kitap o juda juda başka. Onun kağız kitabın oranını hiç zat tutmaz. Şunun için internet kitabı gerek. Gerek. İnternetten peydalanış hem gerek. Ensiklopediye. O Sovet zamanında 55 tomluk ensiklopediye vardı. Büyük Sovet ensiklopediyası Rus dilinde 55 tomluk. Şu vaktine kompüterde var. Ya sözlükler vardı. Ya lugat. Lugatlar Özbek dilinin lugatı ya Türkmen dilinin lugatı ya iki dil, üç dilli lugatlar. Ana onlar internette juda yakşı zat. Juda ne yakşı neyse. Yani kitabını o'sha millatni rivojlanishdagi roli haqida ikki og'iz gapirsangiz, eshitirishimiz ham oxiriga yetyapti. Kitobsiz jamiyat bo'lmas. Agar jamiyatga, hukumatga, davlatga inson kerak bo'lsa, yangi yosh inson, yosh juvon inson kerak bo'lsa, savodli inson kerak bo'lsa, unga kitob berish kerak. Unga aqlli kitob berish kerak. Unga yaxshi kitoblar berish kerak. Kitobsiz jamiyat yankı durmuş deyimizde hayat bulmaz. Rahmet. Xudoyberdi Xoliyevning fikirleriydi. Endi mana Özbek yozuvchisi Habib Temirovdan sorasak, hozir nima yozyapsiz? Mana yosh Özbek kitobxonlari uchun Habib aka. Men Generalni bevasi degan roman yozganman. O'sha davrlar oralig'ida adashib, vatanda, xorijda shuncha ko'p sarguzashtlarni boshdan ketkizgan, o'tkizgan bir ayol haqida, ayol qismati haqida Generalni bevasi degan roman yozgan edim. U roman 2012 yil boshida bosilib chiqdi. Yaxshi taqrizlar bo'ldi adabiyot san'at gazetasida, boshqa nimalarda va juda ko'p gazetxonlardan xatlar oldim. Albatta turli xil fikrlar, albatta o'zini bir tanqidini bildirganlar ham bo'ldi. Endi yana yozyapman, ijod qilyapman, hikoyalar yozyapman hozir. U kitob juda tez sotilib ketdi. Nimalarda ochig'ini aytadigan bo'lsam, o'zim ham keyin do'stlarim so'ragan paytlarda do'kondan sotib olib beray desam, do'konlardan ham topa olmadim. Tez sotilib ketdi. Habib aka, rahmat sizga. Mana ishlaringizga omad, ishingiz yurishayotgan ekan. Demak, o'zbeklar kitob o'qiyotgan ekanki, siz yozyapsiz, ishingizga omad. Habib aka, rahmat sizga. Endi ko'z tegmasin, ilohim. Endi unaqa deb meni ishim yurishibdi deb jam maqtamoqchi emasman, lekin Xudoga ming qatla shukr. Ijodim yaxshi, ishim yaxshi. Albatta. Yaxshi mehnat qilinsa, do'stim, yaxshi mehnat qilinsa, mehnat har qanaqa mehnatdan aql bilan, g'ayrat bilan, ilhom bilan mehnat qilinsa, har qanaqa mehnatdan daromad, yaxshi daromad ko'rilib, odamni haligi nima deydi, 1-2 bo'lishi tabiiy. Habib Temirov fikrlari edi. Havo mavjlarida ozodlikning qurultoyi eshittirishi. Eshittirishimiz nihoyasiga ketyapti. Endi shu o'rinda mana shu xulosaviy fikrlar bo'lsa marhamat. To'lqinjon, sizning fikrlaringiz bugungi. Demak, o'zbek yoshlari har holda kitobdan bezgani yo'q degan xulosa chiqdi. Bunday xulosa qilish endi men shaxsiy kuzatuvlarimga asoslanib gapiradigan bo'lsam qiyinroq, chunki yoshlarimiz orasida shu kitobga qiziqish, kitobxonlik saviyasi juda ham pasaygan. Men xohlardim yoshlar masalan o'z vaqtlarini bir bo'sh vaqtlarini ko'proq shu kitob o'qishga yoki umuman bir foydali ma'lumotlarni olishga sarflasada, shu boyaga aytilgan gaplarga qo'shib o'tib ketsam, hozir aynan shu yangi texnologiyalardan faol foydalanadigan yoshlar uchun internetda shu O'zbekiston internet bir hududida ziyouz.com yoki bo'lmasam yeadabiyot.uz, kutubxona.uz degan saytlar mavjud. Bu saytlarda juda ko'p o'zbek bir mualliflarning asarlari, yozuvchilarning asarlari yoki bo'lmasam shu chet ellik yozuvchilarning o'zbek tiliga tarjima qilgan asarlari elektron formatda saqlanadi, bepul. Ularni xohlagan inson kirib, bir foydalanuvchi kirib shu o'zini telefoniga yoki planshetiga yoki kompyuteriga yuklab olishi mumkin. Va shu boya aytib o'tib ketildi, alifbolar o'rtasidagi farq. Yangi hozirgi texnologiyalar yordamida lotinni kirilga, kirilni lotinga o'zgartiradigan bir dasturlar mavjud. Ular internet orqali topsa ham bo'ladi. Buni o'zgartirish qiyin emas. Ya'ni aynan alifbo, ya'ni alifbo muammosi kitobxon uchun hozir bir muammo bo'la olmaydi. Ya'ni xohlagan vaqtda shu dasturlardan foydalanib
xohlagan o'ziga bir qulayroq bo'lgan alifboga o'zgartirib o'girib olish mumkin. Ya'ni yangi texnologiyalar kitob o'qish uchun yangi imkoniyatlarni yaratmoqda. Yanada ham yangi imkoniyatlar, yanada ham kattaroq gorizontlarni ochgan. Shu bitta muammo hozir biz oldimizda, bu yoshlarning umuman o'qishga, shu kitoblarni o'qishga xohu qog'ozda bo'lsin, xohu elektron formatda bo'lsin, shu qiziqishi pasaygan. Shu endi asosiy bir muammodan biri. Ishtiyoq masalasi. Endi mana Abdullaki Abdurazzoqov, sizdan eshitsak, eshitirishimiz yakunlariga yetib qoldi. Ishtiyoq nimaga yo'q? Nimadan, qachon paydo bo'ladi? Masalan, oldingizga ovqat kelsa, ishtaha bilan yeysiz. Nimaga ishtaha yo'q? Shu savol sizga. O'sha ikkita omilini aytib o'tdim. Bu ham aynan o'shani o'zi. Bitta masalaga men to'xtashni istardimki. Marhamat. Texnologiya shu hozirgi kitob o'qishga keskin yomon ta'sir qilyapti degan fikrlar ham bor. Men unga qo'shilmayman. Qisman juda oz ta'siri bo'lishi mumkin. Masalan, men o'zim ko'rib bilib turgan narsamni aytaman. Norvegiyada yashayapman hozir. Bu yerda har bir uyda kompyuter desa xato bo'ladi. Har bir jon boshiga kompyuter bor. Har bir odamning o'zini kompyuteri bor bu yerda. Lekin 10 ta uydan 8-tasida kitob javonlari, kitoblar, kitob mutolaasi hech ham pasaygan emas. Kitoblarni targ'iboti ham yaxshi yo'lga qo'yilgan va o'sha haqidagi fikrlar ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. Aynosa kitoblarda fikrlarni erkinligi odamni jozibasini, butun jozibasini o'ziga tortib turadi. Shu ma'noda texnologiya bu yangi bir imkoniyat deb qaragan bo'lardim men ham. Uni kitob o'qishga qarshilik emas, uni pasaytirishga ham emas. U ham yangi bir imkoniyat va kitob o'z yo'liga. Baribir o'sha qog'ozdagi kitob varaqlab o'qigan, shunga o'rgangan odam balki endi yangi avlod o'sha elektron formalarni ham biz qog'ozni o'qiganday o'qiy oladigan bo'lar. Balki o'qishar shundayku, bunga ham bir imkoniyat deb qarash kerak. Lekin kitobxonlik darajasiga texnologiyani qarama qarshi qo'yishlariga men qarshiman. Rahmat. Endi eshitirishimiz yakunida Kamoliddin Rabbimov, siz bir xulosa qilib bersangiz. Mana o'qimishli kitob o'qigan vatandosh, kitob o'qigan fuqaro bilan o'qimagan fuqaro. Bu davlat rivojlanishida qanday rol o'ynaydi mana shu kitob o'qilishi, o'qimishli odam yoki o'qimayotgan odam? Yo'q, albatta, masalan, bir qancha tadqiqotlar bor, jamiyatdagi o'sha kitob nashrlari va jamiyatdagi intellektual daraja va rivojlanish darajasi o'rtasida bog'liqlik bu tabiiy ravishda bor. Endi hozir u raqamlarni keltirsak, vaqtimiz cho'zilib ketadi, lekin O'zbekiston jamiyatini o'qimaydigan jamiyat deb aytish qiyin. Gap shundaki, O'zbekistonda bir boshqa bir fenomen bor. Ya'ni Sariq pressa degan bir gazetalarimiz bor. Darakchi bo'lardi, 7x7 va shunga o'xshagan o'nlab gazetalar bor va ularning tirajlari haqiqatda katta hozirgi kunlarda. Ya'ni o'zbek jamiyati o'qimaydi emas, ko'proq o'qiydi va ko'proq aynan o'shanday razvlekatelni, ya'ni odamni bir nima deydi, dam oldiradigan Sariq pressa o'qiydi. Demak, agar ommaviy axborot vositalari va axborot tashuvchi vositalarni oladigan bo'lsak, birinchi o'rinda televideniya turadi, keyingi o'rinda radio turadi va undan keyingi o'rinda internet turadi va internetdan ham pastroq o'rinda gazeta turadi va eng oxirgi o'rinda aytishimiz mumkin kitob turadi. Ya'ni lekin kitoblar mana chiqyapti, yuqorida aytildi. Lekin bu kitoblar O'zbekistonning oldida turgan fundamental muammolarni hal qilishga qaratilgan kitoblar emas. Ya'ni siyosiy bo'lsin, iqtisodiy bo'lsin, ijtimoiy bo'lsin, mana bunday kitoblar chiqmayapti. Ya'ni o'sha nima desam ekan, odamlarni dam oltiradigan yoki u yoki bu chalg'itadigan, ya'ni chalg'itadigan, vaqt oladigan bir kitoblar. Ya'ni sevgi muhabbat deydimi, boshqa deydimi? Lekin akademik erkinlik bo'lmasa ekan O'zbekistonda taraqqiyot bo'lmaydi. O'zbekiston inson potensialini ishlatmasdan o'zini rivojlanishini yo'lga qo'ya olmaydi. Neftimiz yo'q, gazimiz yo'q yoki boshqa zaxiralarimiz yo'q. Ya'ni rivojlantirish uchun 30 millionlik odamni farovonlikka olib borish uchun inson potensialini ishlatmasdan boshqa ilojimiz yo'q. Lekin bu potensialni ishlatish uchun akademik erkinlik kerak, senzura erdan kechmi olib tashlanish kerak. Alo. Rahmat Kamoliddin Rabbimov fikrlari edi. Eshitirishimizga yakun yasaymiz. Va barcha tinglovchilar nomidan bugungi eshitirishimiz ishtirokchilariga, qatnashchilarga rahmat aytaman. Rahmat, omon bo'linglar. Mutola, kitob mutolasi har doim sizlarga yor bo'lsin. Eshitishni Pragadagi studiyadan Abdulla Iskandar taqdim qildi. Rahmat, omon bo'linglar.
O'zbekiston va Markaziy Osiyodagi siyosat borasida qit'alar aro muloqot. Ozodlikning qurultoy eshitirishida. Bugungi kun oldimizga qo'ygan savollarning siyosiy javobini siz bilan birga qurultoyda qidiramiz.